Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Asadbek va bugun 10 ta golemga qarshi bitta Warden va postlarda urushtiramiz. To'rtta bo'ldimi? 3, 4, 5, 8, 9, 10. Так, bu yerlarga Warden spam qilamiz va endi urush ko'ramiz, do'stlar. Urush ko'ramiz. Tomoshada zavqlaninglar, do'stlar. Tamam. Ana, golemlar yutdi. Hazillashdim, yana jang qilamiz. Oxirgi golem qolguncha va golemlarni yana bir urushtiramiz. Bitta golem topibman. Uchta golem. Yutla olarmikan? Uchta golem. Ta, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Yana 10tasiga qarshi yana bitta golem. Balki golem Warden ikkita qilarman. Ha? Warden ikkita qilarman. E'tibor bergan yo'q bu bechaga. Oho, nechtasi talayapti bu yerda. Да, o'yla. Golemlar вообще talab tashlayapti uni. Ya, mana bunday qilib tashlasak-chi. Golemlar вообще tamom. Do'stlar, endi kechqurun shuni kutamiz. Bu ana bittasi spam bo'ldi. Так, do'stlar, mana endi ular urushga tayyor. Jang davom etaveradi, davom etaveradi. Qaranglar, do'stlar. Ya, qachon ketdi-yu? Ya, ha, uzoqqa borsa, o'zi avtomatik jon manbaidan uziladi, ha? Ha, tushundim. Uzr. 101 endi bu. Oho, ah, qimirlamayapti bechora. O, unaqa. O, uni qaranglar. Golemlar armiyasi. Mayli, golemlar armiyasi. Kechqurun. Oha, hayt. Kelasaga yordam qilaman. Так, endi bu daraxtni buzib tashlasak ham bo'ladi. Так, do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling, chunki bizlar tezroq 1000 obunachi bo'lishimiz kerak. Ha, do'stlar, endi videoni tugatadigan vaqt bo'ldimikan? Yo'q, yana biroz videoni davom ettirsakchi. Yaxshisi men bu yerda Wither Stormni spam qilaman. Wither Storm spam qilsam, o qanday bu bo'limlarni armiyasi uchun qanday? Ha, do'stlar, video tez tugab qoldi. Obuna bo'linglar.